Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan bugun mana shu internetda ommalashgan mana shu Cartier saytidan pullarimizni yechib olishga harakat qilamiz. Qani o'rtalar sayt to'laydimi, to'lamaydimi? Bugun sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Xo'p, saytdan oldin ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Bitta email kiritasizlar, bitta parol kiritasizlar va oddiygina ro'yxatdan o'tib olasizlar. Men hozir o'zimning akkauntimda turibman. Hozirda akkauntimda 28 dollar pulim bor. Qani mana shuni yechib olalamizmi yo ola olmaymizmi? Shuni ko'rib chiqamiz. Xo'p, bu saytda biz qanday qilib pul ishlab borishimiz mumkin? Mana bu yerdagi VIP bo'lim ustiga bosamiz. Saytda mana bu VIP'larni sotib olib pul ishlab borsangiz bo'lar ekan. VIP 1 ning narxi o'rtalar 8 dollar turardi, menimcha o'rtam bu yoqdan ko'ramiz. Mana o'rtalar 8 dollar turadi. VIP 2 ning narxi 22 dollar turadi va bizga har kuni 6 dollaru 80 sent foyda olib kelib turar ekan. VIP 3 ning narxi 70 dollar turadi va bizga har kuni 22 dollardan foyda olib kelib turar ekan. VIP 4 ning narxi 210 dollar turar ekan, bizga har kuni 65 dollardan foyda olib kelib turar ekan. O'rtalik katta risk qilishni umuman maslahat bermayman. Xo'p, bizda hozir VIP 1 ochiq, bitta zadaniya berilgan bizga. O zadaniyani mana bu yerdagi zadach tugmasini ustiga bosgan orqali bajarishimiz mumkin. Mana bu yerdan завершить tugmasini ustiga bosamiz. Hozirda bizda zadaniya bajarilmoqda. Xo'p, завершение успешно bo'ldi, o'rtalik zadaniya bajarildi. Keyingi bo'lim maya bo'limi ustiga bosamiz. Xo'p, hozirda hisobimiz 31 dollarga o'zgardi. Endi saytga sizlar bilan pul kiritish, pul chiqarishni o'rganib olamiz. Pul kiritish uchun mana bu yerdagi perezaryadka tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Bu yerda 4 ta bo'lim mavjud: BNB, Web20, TRX, TRS20, USDT. Biz mana bu TRS20 ni ustiga bosamiz. Xo'p, qaranglar. Xohlasangiz mana buni skaner qilinglar, xohlasangiz mana bu adresga pul tashlanglar. Masalan, VIP'ni sotib olmoqchisiz, 8 dollar. 8 dollar xohlagan bir hamyonni tashab bo'lganingizdan so'ng, saytga qaytib, mana bu yerdagi пополнение счёт завершения tugmasini ustiga bosinglar. Xo'p, pastroqqa tushsangiz, mana примерно 3 minut ichida pullaringizni saytga qabul qiladi. Xo'p, endi saytdan pul chiqarishga kelsangiz, pul chiqarish uchun mana bu yerdagi ATVIS tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Xo'p, kvota degan joyiga minimalka pul chiqarish 2 dollar 30 sent, mana bu yerga 31 dollar deb yozib olamiz. Xo'p, mana bu adresni qayerdan olamiz? Bu TRS20 ning adresi, hammaniki har xilcha bo'ladi. Agar kimda-kim ola olmasa, biz Telegram kanalimizga to'liq video joylangan, bemalol o'tib ko'rib olishingiz mumkin. Parol degan joyiga ro'yxatdan o'tayotgan paytingizdagi kiritib ketgan parolingizni bu yerga ham kiritishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, hozir men o'zimda parolni kiritib olaman. Xo'p, men o'zimda parolni kiritib bo'ldim. Bu yerda o'rtalar komissiya olmaydi. 31 dollar chiqardik. 31 dollar hamyonimizga borib tushish kerak bo'ladi. Mana bu yerdan подтвердить tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Xo'p, withdrawal успешно o'rtalar. Pullarimiz chiqib ketdi. Bunaqa saytlar 2 minut yo 3 minutda bizni pullarimiz to'lab beradi. Soatimiz 21:04 ni ko'rsatmoqda. Kelinglar, pullarimiz kelib tushishi bilan videoni qayta davom ettiraman. Saytdan chiqargan pullarimiz hamyonimizga yetib keldi. Hamyonimizni tekshiramiz. Xo'p, birinchi ustiga bosamiz. Mana o'rtalar 31 dollar hozirgina yetib keldi sayt o'rtalar. Umuman komissiya olmar ekan. Sayt o'rtalar 100% pul to'lab kelmoqda. Bu saytga o'tib bemalol pul ishlab borishingiz mumkin. Saytga pul kiritish, pul chiqarish, VIP sotib olish hammasi tushunarli bo'lsa, men sayt silkasini opsiyada va kommentariyada qoldiraman. Bemalol bu saytga o'tib pul ishlab borishingiz mumkin.